Navoiyda yo'lovchilar bor avtobus ag'darilib ketdi. Voqea yuzasidan yo'l xavfsizlik xizmati bosh boshqarmasi ma'lumot berdi. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan Qiziltepada yo'lovchi tashuvchi avtobus ag'darilib ketgan yuzasidan rasmiy ma'lumot berildi. Mazkur voqea 2022 yil 3 may kuni soat 10:00 Navoiy viloyati Qiziltepa tumani hududidan o'tuvchi 4R65 avtomobil yo'lining 23-24 kilometrlari oralig'ida haydovchi 1973 yilda tug'ilgan K.O. yutong rusumli avtobusda harakatlanayotib, ehtiyotsizligi oqibatida rul boshqaruvini yo'qotgan va avtobus yo'l chetiga ag'darilgan. Ma'lum qilinishicha, yo'l transport hodisasi natijasida 5 nafar yo'lovchilar tan jarohati bilan shifoxonaga yotqizilgan. Hozirda Navoiy viloyat ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 266-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Давай, айкуре, лака! Айда! Ещик, дюк, не гапай!